Assalomu alaykum. Octagon Liga yana Toshkentda. Mazkur liga ertaga Zo'rtova arenasida o'zining 42-chi turnirini o'tkazadi. Ushbu oqshomda esa Doston bozori, Muhammadjon Qurbonov, Odilxon Kamolov, Hikmatilla Abdullayev kabi taniqli MMA jangchilarimiz Octagonga ko'tarilishadi. Hozir esa mazkur arenada jangdan oldin face to face va vazn o'lchash marosimi bo'lib o'tadi. Voqealarni birgalikda kuzatamiz. Thank you.
Shaxsan aka, siz ko'rganimizdan xursandmiz. Ushbu turnirda siz ham jang qilishingiz haqida gap so'zlar bo'lgandi. Assalomu alaykum. Albatta bo'ladi deb o'zimiz ham tayyorgarlik qilib turdik. Shu oz qisqa muddat vaqt ichida bo'lgani uchun sal raqiblar bilan muammo bo'lgani uchun keyingi turnirga qoldirildi. Endi hozir bu turnirda o'zimizni yaqin ukamiz Xotambek Boynazar urushadi. Shu ukamizga endi biz Hazırat qilamiz. Sizlarni bir chekda bo'lasiz. Xudo xolasa. Xotamjon aka, jangga tayyorgarlik qanday bo'ldi? Raqibingiz haqida qanchalik o'rgandingiz? Tayyorgarlik yaxshi bo'ldi, xudo xolasa. Qo'layog'i yaxshi bo'lgan, xudo xolasa ertak bo'ldi. Ko'ramiz. Udargasida ham, stoykasida ham yaxshi tayyorlashgan. O'zimiz yaqin akamiz bor, Nur akam treneri. Nima desam bo'ladi, o'zi kurash ham hamma yo'q joy-joyida. Endi xudo xolasa endi avvalambor Alloh İnşallah. Xudo xolasa muddatdan oldin yakunlaymiz inşallah. Ushbu turnirda yana kimlarni janglari sizni qiziqtiryapti? Xo'p. Hozircha endi men uchun asosiy buniki. Endi qolganlarni ham har bittasini o'zimizni O'zbekistondan chiqayotgan har bir sportchini qo'llab-quvvatlaymiz. Birinchi uchrashuvda xotamni bo'yi qiziq kutayotganim ko'radiganim ham shu. Doston Bozorovni chempionlik jangidagi imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Avvalambor Alloh Doston Bozorov hozirgi raqibi o'zgardi. Xudo xolasi Doston Bozorov uni yutadi deb bilamiz. Inshaalloh yutsin. Kamar mashta qolsin O'zbekistonda. Thank you.
Ko'rganimizdan xursandmiz sizni. Mana shu jangga tayyorgarlik qanday bo'ldi avvalish haqida. Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga. Bu jang bo'lmay qolish ehtimoli ham katta edi. Chunki biz qo'limizdan kelgancha bor endi ko'rayotgan odamlar qanaqa tushunadi, bilmadimmi? Birinchidan men o'zimni professional sportchiman deb o'ylamayman. Men ko'pchilik savol beradi. Siz blogermisiz yoki sport bayesmisiz deb. Konkretni meni yo'nalishim men havaskor sportchiman. Endi kirib kelyapman bu jarayonga. O'zi lyubitelskiy karyera qilib, ko'pgina lyubitelskiy janglar o'tkazishim kerak edi, lekin birdaniga prof
hayotga qadam bosdik, o'shaning uchun ozgina muammolarga uchrayapman. Buning uchun ming bor uzr hammadan. Vazn tashlash qiyin bo'lmadimi? 82 81 700 gramdan 2 hafta oldin vazn qilishni boshladik. Xabaringiz bor, kuchli burun operatsiyasini o'tkazdik. O'shandan keyin 1 oylab, 1.5 oy jismoniy holatda bo'lganim yo'q. Jismoniy tayyorgarlikni boshlaganimga 4-chi hafta bu. 4-chi hafta uje jang. 68 o'zi 70 ga dagavor bo'lgandi, 68 deb jo'natishgan ekan bizga. Shuning uchun 69 900 bo'lganda uje nima desa bo'ladi, qo'pol bo'lsa ham aytaman. Og'izda so'lagan daji qolgani yo'qdi. Sulaybiyotim saunada ustimdan yonimdagi yigit plastikda terni ketkizishga harakat qilyapti, ter chiqmayapti ham shunaqa gradusda. Endi imkon qadar qo'ldan kelgancha men bu jang uchun, bu jang bo'lishi uchun borimni berishga harakat qildim. Chunki hamma-hammasi biz uchun, hamma-hammasi mana shu jang uchun, qolaversa yurtdoshlarimiz oldida noqulay vaziyatga qolmaslik uchun ham harakat qildik. Oxiri nima bo'ldi? Bizdan 10 ming dollar pul so'rashdi-da, 10 ming dollar bersa jangga chiqadi. Vazn qila olmagani uchun deyishdi. Endi to'g'risi men o'zim xayolimga ham keldi, daji mashinamni zalogga qo'yib, o'sha pulni ham top bermoqchi bo'ldim. Or nomusimiz uchun, shuncha odam oldida kuligiga qolmaslik uchun ham. Kimga rost, kimga yolg'on. Keyin oxir-oqibat Dilshod akamiz gaplashdi, Kamilni o'zi bilan gaplashtirishga muvaffaq bo'ldi. Gaplashib oldik, jang qilaman dedi, menga jang kerak dedi. Oxir-oqibat sariq kartochkada chiqadigan bo'ldik. Bu jang boshlanishidan oldin bir raund raqibga ketdi degani. Biz imkoniyatimiz 20-30% ga kamaydi degani. Lekin xohlasa o'zimizni uyimizda birinchi marta jang qilyapmiz. Shuning uchun o'zim hamma gonorarlarim ham raqibga ketdi. Mana shu jang uchun, bizni kuzatib turgan insonlar uchun, biz ortimizda turganlar uchun, xohlasa g'alabadan boshqa yo'limiz yo'q deb o'ylayman. Sizni qo'llab-quvvatlayotgan insonlarga gapingiz. Meni qo'llab-quvvatlayotgan insonlar, boringlarga shukr. Sizlar borsizlar. Tikoqda turibmiz. Rahmat. Ertaga eng muhimi mehmonlarni qanday hurmat qilish kerakligini ham ko'rsatib qo'yishingizni xohlardim. Endi bu sport nimadir deb katta gapirib, o'xshamay qolsa, bu juda ham g'alati jarayon bo'ladi. Face to face ham ko'rdingiz, o'zimizni bosib, mehmonga behurmatsizlik qilmasdan o'zimizni xulqimizni ko'rsatishga harakat qildik. Butun Osiyo mamlakatlarini, juda ham ko'p mamlakatlarni ko'z ostida bo'ladi, ko'z o'ngida bo'ladi bu janglar. Bizga qarab butun mamlakatga baho beradi. O'shaning uchun ozgina shou yo'nalishimizdan chiqib, haqiqiy sportchi chempion akalarimizga mos bo'lishga harakat qilyapmiz. Assalomu alaykum Kamil aka. O'zbekistonni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Sizni xush kelibsiz. Mana shu jangga tayyorgarlik qanday bo'ldi? Tayyorgarlik yaxshi o'tdi. Bir oy Dog'istonda shug'ullandim. Keyin Moskvada yana bir oy yaxshi shug'ullandik. Tayyorgarlik Odilxonga yaxshi o'tdi. Xudoga shukr O'zbekistonga keldik. Odilxon vez qila olmadi, 2 kilo vazn qila olmadi. Yana hamda atkaz qilmadik. Chiqamiz, xudo xolsa ertaga 4-chi marta ko'rsatamiz bo'ydi. Yana sizga kimlar bilan urushish qiziq Odilxondan tashqari? Odilxon hozir faqat kallamda shu Odilxon bo'ldi, boshqa hech kim yo'q. Odilxonni sanchala joyiga qo'yamiz, tushirib qo'yamiz, keyin uje ko'ramiz dalshi. Sizlarga rahmat. Xudo xolsa ertaga kelingizlar. Rahmat. Соперник его из Узбекистана. Мухаммаджа! Кул!
Bana şu cenge tayyorgarlıklar hakkında gaplaşsak, siz Tayland'da oku yığı maşgılatlarını o'tkazib keldingiz. Assalomu alaykum hammaga. Tayland'da zborlar bo'ldi yaxshi. Hammasi pa planum. Bo'yiga hech qachon bunaqa bo'yiga zo'r tayyor bo'lmaganman, o'zimni yaxshi his qilyapman. Xudo xolasa ertaga bo'yda ko'rsamiz qanaqa tayyorgarlik ko'rdik. Vazn tashlashda muammolar bo'lmadi? Vazn tashlashda trenerlar bilan yordam qilishdi, xudoga shukr. Oxirgi 2 kun ozgina qiyin bo'ldi. Xudoga shukr, kecha o'tib oldi vaznimni. Raqibingiz o'zgargani sizga hech qanday ta'sir o'tkazmadimi? Yo, o'zgargani ta'sir qilgan yo'q. Любой bayesga tayyorman hozir. Dalni yo'rimi yaxshi formada, o'zimni yaxshi his qilyapman. Xudo xohlasa, 4 kunda almashib ketdim. Nargi Sapernik travma oldi deb eshitdim. Bugun almashib, xudo xohlasa, bunga ham o'zi tayyormiz Luboyga. Siz Oktagon Liganing oldingi turnirida ham jang qilgandingiz O'zbekistonda va bu safar ham markaziy jang uning ustiga kamarga uni mas'uliyatini his qilyapsizmi? Mas'uliyat xudo xohlasa O'zbekistonda bo'layotgan turnirda shu poyni top qolaman. Yaxshi niyat qilganim o'tgan yilgi turnirda aynan glavniy kart urishgandim. Ha, xudo xohlasa bu yil glavniy urishyapman. Xudo xohlasa poyni O'zbekistonda qolaman inshaalloh. Festofest marosimi o'z yakuniga yetdi. Hozir biz ertaga janglar bo'lib o'tadigan arenadamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda tayyorgarlik jarayonlari boshlangan. Allaqachon ertaga xuddi mana shu vaqtda shu yerda super janglar guvohi bo'lamiz.